Men yangi ofisant edim. Upravляющийga uchrashgin deyshuvdi. Ha, yaxshi keldingiz. Keldingmi? Seni bu yerda ko'raman deb o'ylamadim. Sanmas, siz bo'ladi. Yo, ishdan bo'shaging kelyaptimi? Sizni bu yerda ko'raman deb o'ylamadim. Nima qilib turibsan? Nima qiling? Ishla. Hop. Des. To'xta. Nima qilib yuribsan? Nima qiling? Yugurib yur. Esingdami, seni tanlab bekor qilgan ekanman, ko'zlarim ko'r bo'lgan ekan deding. Shu ko'zlaringni katta-katta ochib ber. Bitta ham dog' qolmas. Ab. Dada, hurmatli mijoz, faqatgina Glinka filialimizda kechki 11 dan sahar 3 gacha dastavka xizmatimiz teppa-tekin. Bugun soat 10 da uyga ketsam bo'ladimi? Bu filial 3 gacha ishlashda xabaring yo'qmi? Ishingni qil. Tushunmadim. Hurmatli Bonu Ikromova, bitta narsani o'ylab qoldim. Nimani? O'sha payt gaplashganlarimizda